Urg'ochi Angus. Hop, yosh oyligi? Oy kunligi? Ha, bir oyga borib qolgan. Aha, 0,42 qiladi. 12. Ham mana video. 12 million доставка si bilan. Toza Angusmi? Ha. Ha. Dahshat ekan. Qaytar, qaytar, savol, qaytar. Ha, Mana, shumpagani Shustri. qaytar. Shumpagani qaytar. 12 million доставка si bilan. Uni qarang. Bu to'qol, Muslim aka. To'qol. Заводской to'qol. Yo'q, kuydirsa o'zi bilinadi. Заводской to'qol, aka. Ha, bo'ldi. Mana orqasi. Voy, buni qarang. Buni qarang. Ostini likillab turishini qarang, qarang, bundoq qil, bundoq qil. Ay, yaramas, bundoq qil. Mana. 12 million so'm? Ha, доставка si O'zbekiston bo'yicha. Bo'ldi, aka. 2026-yil, to'xtatib turing. 2026-yil 5-mart. Hafta kuniga payshanba. 2026-yil 5-mart. Ha, to'g'ri aytyapman. Do'stlar, sutli buzoqchalar ham sotiladi. Videoni o'tkazmasdan ko'ring. Ha, aka. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Charchamasdan. Hoji aka, yaxshi keldingizmi? O'rgansan, katta kishi bo'lib ketyapsiz. Endi ko'z tegmasin deyvering. Kelaversin, kelaversin. Mana Kelaveringlar, okajon. kelaveringlar. Simental, okajon, Ha? Ukrainka. Ha? Mana hammasidan xudo xohlasa bor, okajon, mana. Bular qiynalib yurishmasin, okalarim, qochmaga tayyor qilib beraman deb sizda. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Yashang, yashang. Xudo xohlasa, Rustam aka, xudo xohlasa. Mana. Bo'g'ozlari ham bor, Saydallo aka. Voy, yaramaslar, oqshomga borib ishkallik qilib kelishgan. Ha, mana. Mana, aka, mana. Mana qaysi bo'g'oz? Mana shu yoningizdagi bo'g'oz. Mana Mana. katta simental deysizmi? Yo'q, u qisir. Qisir, aka. Qiz bola. Qiz bola. Ha. Xo'p, okajon. Shuna tursin, Mana. shuna tursin. Voy, turuvni qarang. Puldek bular, aka, turishi. Mana buni qoyillatib olib beraganman-da. Ha. Bular nima? Angus? Daniya, Simental. Simentalmi? Ha? Aka, bitta Svetofor, bitta. qizil, Svetofor. sariq, yashil degandek. Daniz, bu qachon, okajon? Ha. Ular urg'ochi. Mana. Ma вообще va. Ya, aka. Angusni ham bir ko'ring, aka. Baquvvatligini qarang. Mana Angus. Tabiiy to'qol hali uchalasi ham, a? Ya, aka. Yakka. Bitta buniki kuydirilgan. Qaysi biri? Daniyaniki. Ha. Ular tabiiy to'qol, aka. Mana bu kuydirilgan. Tushunmagan odam kelishdan deydi, mayli. Bosursin. Shundoq, Har shundoq. bitta kommentariy bizga muhim. Shundoq. Hop, mana shundan boshlaylik. Mayli, okajon. Soniga nechta, nima o'zi? Okajon, sonigacha hozir to'xtang. Hali sanamadim ham bor-ku. Yoki yanishmaydigan qilib, Angus bitta, simentlar, shvedlar, keyin Ha. u ola qora yana bitta nima u? Yaltiroq ola qora. Mana shu Daniyani sherigi. Hozir haydayman uni ham. Bu qanchalik ekan? Xullas, okajon, ikki bosh buqacha bor-da. Qo'ya hammasi o'najon. Bular yosh oyligi qanday? 6 oy, 5 oy, 4 oy, 3 oy, har xil, aka. Ya ikkita buqachani o'zini ayting. Ha, ikkita buqachami 3,5 oylik. Voy, 3,5 oylik? Ha, mana quloqlarini ham yozib qo'yibdi, aka, tug'ilganlari. Yo'q, u yoqqa yo'q, bu yoqqa yo'q. Yuring. Mana bu bo'g'oz, aka, yoningizdagi shoxli. Shuning uchun ha, rashk qilyaptilarmi, qiziq. Mana bu orqasini qarang. Mana. Ana unisiniki 30 ekan, mana. Bittasi oq ko'p, bittasi qorasi ko'p deylik. Shunaqa, shunaqa. Mana. 4 oylikdan, 3,5 oylikdan. 4 oylik deydi, aka. Ha, bo'ldi, Ey, 4 oy. bo'ldi, hammasi. Ha? Ha, onangni emgur, onasini qidiryapti-da, onam emardim deyapti. Jon deyapti. Ha, mana. Ana, Ha, aka. bular bu yoqqa o'tirsin, o'tirsin. Hop. Qani yuringlarchi. Hay bola, ha bola. Hayda, hayda, hayda. Ikkita buqacha alohida deysiz. Ha, shunaqa. Mana. O'zi Aka. mana shuni o'zida buqacha bugun. Ha, boshqa yo'q buqacha. Hop, mana. Stendida bor buqacha, stendida. Ha, Okajon, 20 dan 40. Ikkalasi. Доставка si O'zbekiston bo'ylab. Yashang, aka. Mana, sutdan chiqqan variant, aka. Tayyor yemga o'tgan. Ассортимент много deydi-yu, xohlaganlardan bor. Mana stendlar ham bor. Ya ko'rsatdim. Ha, ko'rsatdingizmi? Xo'p, akajon. Bu ham 20, bu ham 20. Salom qilib, Bu ikkalovi ham 20. Voy. Ha? Mana buni ham qo'shamiz 20 ga, aka. Boshqacha narsa bu ham bo'lak narsa, aka. Mana buni ham qo'shib yuboramiz 20 ga. Bitta ko'rsataylik, dami shoshmasmi bu yoqqa? Yo'q. Chaqirishyaptimi? Yo'q, bo'ldi. Agar chaqirishayotgan bo'lsa borib keling. Yo'q, tinchlik xotirjamlik bo'ldi. Shoshmay bitta обзор qilib beraylik. Qaysi biri endi mana kasha bo'ldi endi. Bo'ldi, tamom bo'ldi endi. Hamma. Qochamiz 20 dan 40. 20 dan Доставка O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab, aka. Xuddi shundoq. Sakramoqchi, ketdi уже. Hop. Angus urg'ochini aytib keting, aka. 20, okajon. Yo yoshchi buni. 4,5 oylik u ham. Ye. Ha qarang. 4,5 oylik Angus xonajinimiz. 0330 ekan, qo'l raqami? Yo o'zi Angus bitta ekan a? Bitta o'zi Angus, ha. Bu gibrid emas, Angus a? Yo'q, Angus, aka, Angus, Angus. Bu juda 100% baquvvat ham Angus. ekanda. Ha, baquvvat. Qani? Baquvvatligi juda baquvvat. Yur. Yur. Ey. Mana. Mana qarang. Mana uchalasi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Orqalaridan video qilasizmi, aka? O'ta, ha, bo'ldi, ana o'zingiz bilasiz yo'q endi. Kimdir onlayn savdo qilib oladi, aka. Xuddi shundoq, xuddi Yaxshilab shundoq. ko'rsatib beraylik. Xuddi Musofirda shundoq. bizani duogo'ylarimiz bor. Umringiz uzoq bo'lsin. Ko'rib maza qilishsin. Mana. Yosh oyligi 4 oylikmi? 4,5 oylik. Ha, 4,5 oylik. 20 million Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. bo'ldi. Agar juplansa, o'sha gap, narx tushib ketaveradi. Xuddi shundoq, aka. Mana belini qarang buni. Voy, mashalloh. Yur, yur, yur. Orqali ham dahshat. Qadam bosishni ham o'rgatib qo'yganman-da o'zim. Ha, Angus ketdi. Ikkita buqachamiz ketdi 20 dan. Endi amili. Xo'p, okajon. Man buqa forma ekan, dahshat ekan. Ha, bu ham вообще zo'r narsa, okajon. Mana orqasini qarang. Mana masalan, bu Ikkalovi 22 dan, aka, bular. Hozir 20 dan dedingiz-ku. Yo, mana buni aytdim 20 deb. Yurg'izing. Bu sementalga nimadir gibridmi bu, lekin oq uchun jigarrang dog'i bor ekan. Sementalmi bunisi? Semental, aka. Haydang. Kipriklari ham oq-ku. Haydang. 20 million so'm, aka, o'sha. Bu anu judayam qahraton qishga tayyor bo'lib turgan. Sizlarga bular endi yung tashiydi. Shunaqa. Kun isiyapti-yu. Ha. Xudo xohlasa. Sovuqroq joyda xot bo'lgan ekanda bularga. Shunaqa. Shuni tushuntirib ketaylik, do'stlar. 20 dan ketdi bu ham. Yoshi? Bu uchi 6 oylik bo'lib qolgan. Voy, sakrama. 5,5-6 oylik bo'lib qolgan u. Ismoil, o'shanga ha deb qo'y. 20 ketdi bu ham. Hop, endi ham chetki qizilimiz. 22, aka, bu. Bu bo'g'ozlasmi? Yo'q, aka, qarang yelinni jonivorni. Ko'rdim. Aka, bo'yinlarini. Sigirlaringiz bor, o'shani Xudo xohlasa. Ismoil, mo'rasini bundan bundoq turgan arqonlarga qo'lingga. Xudo xohlasa kelajak bo'lsa. Ana, oldingdan arqon turibdi. Qimirlatma. Mana, aka. Bu красный пёстрый nima bu? Buchi, okajon, cho'n ani Ikkitami, uchta gibrid bo'lgan narsa. Shunaqa, ha, okajon, lekin juda zo'r sigir bo'ladi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, aka, men ostiga lekin voy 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 voy. Mana buni qarang. Вообще boshqa narsa bo'ladi. Vanna yelim bo'lib, bu hali bo'g'oz bo'lib. Xudo xohlasa, aka. Xudo xohlasa. Oho. Yosh oyligi qanday buni endi? Buni ham, aka, 4,5 oylik deb berishdi fermada. Mana, aka, 22 million kami bor. Kami bormi? Доставка si O'zbekiston bo'ylab, aka. Hammasi доставка si O'zbekiston. Любой narsa, ha, yetkazib yuboramiz. Mana. Bunga anaqami deyman? Bu toza Rossiyami nima, чёрный пёстрый nima deydi Yo'q, anaqasi? чёрный пёстрый emas bu, aka. Ha. Buni men sigir bo'lganlarni Nurafshonda, keyin yuqori Chirchiqda, quyi Chirchiqmi? Ha. Yerlarda chiqarib yuribman, aka. Bular чёрный пёс, bular чёрный пёстрый da ancha aqlli порода. Yo'q, ey. Ha, bular sutda, aka, oho. Yo'q, bo'ladi. Galishten bilan gaplashadi, aka, mana shu порода. Yo'q, ey. Galishten bilan sut berishda gaplashadi. O'zingizda ham bitta bor, kattangiz. Ha. O'shanda, aka. Ha. Mana o'shanda. 22 million so'm, aka. Ochilmagan odamchi bloger egasi hayron, ma'lum olib shunaqa yozib qo'yishadi. Cho'y. 22 million so'm, Saydallo aka. Bular sutli, lekin do'stlar, rostdan agar mana shunaqa mol boqqan akalarimiz bo'lsa, bilib tanishadi buni. Bilmagan odam buni чёрный пёстрый deb o'ylaydi. Shundoq, Yana shundoq. ham bilmagan odam buni jaydari deydi, joninglar sog' bo'lsin. Yur, yur. Mana uni belini qarang, qizilni. Ya, aka. Mana osti. Qochgan narsa. Yeli. Mana ham, mana qarang, mana keldi o'zi. Buni nechi pul qo'ydik? 22 u ham. Yursin endi. O, shved bozor ham boshlanib ketyapti уже. Shved bozor ham boshlanib ketyapti. Bular shoxi ham o'sib ketmaydi, ko'rkam bo'lib turadi. Shunaqa ekan, aka. Lekin sut berishda haqiqatda ikkinchi qorinda 37 litr sut beradigan sigirni boshlang'ich etapdagi varianti mana shu, Xudo Xudo xohlasa. xohlasa. Endi uni ham sababini qilish kerak. Ha, tashlab qo'ysa hech O'zidan balo ovoz bo'lmaydi. bo'lmaydi. Shundoq. 22 million so'm. Yosh oyligi bir 9 oy, 8 oy. Yo'q, ey, aka. Qanday mana shu? 6 oyga hali bormagan u. Ha, yashang. Bir 40 plus bo'lib qochmay keladi. Xudo xohlasa, aka, Xudo xohlasa. Bir 40 plus bo'lib qochmay kelgan g'urajan sigir bo'lganda qanday bo'ladi? Tasavvur qilib ko'ringlar. Endi, aka, yoshiga nisbatan to'liq sutga to'yganda bu. Ha, shunaqa bo'lgan, Ha. shunaqa bo'lgan. To'liq sutga To'yib to'ygan. yurgan. Xudo xohlasa, aka. Chunki fermalar ahmoq emas, g'unajimga уход hammasini beradi. Shunaqa. Chunki bu qachon biladi, ertaga islom kelaman, keladi, sotaveraman deydi. Go'sht bo'ladi. Lekin buni sigir qilaman deb boqadi-da, aka. Shunaqa. Endi oy oxiri bo'lgani uchun ozgina kreditligi bor ekan. Shunaqa. Sotishdan maqsad shu. Hamma fermada bor, hamma fermada bor. Keyingisi, aka, mana bunimiz. Buni ham osti zo'r ekan. Shalvorlarni qarang mana. Ha, u ham zo'r, Xudo xohlasa. U, aka, kuylab turibdi. Lekin hali voqlida. Hali voqligi kuylab turibdi lekin. O'tkazib yuborish kerak shuni kuyini. Ha, o'tkazib yuborish kerak. Yosh oyligi qanday bunisi? U 7 oyga borgan aka o'sha. Bu ham, ha? Ha. Mana orqasini qarang. Bularni 7 oyga borgan ola qizil. Bir-biridan kam emas. Lekin kuylab turibdi aka. Sigir qilaman deydigan ko'klarimizga zo'r narsa. Bu nechi pul Islom aka? 23 million so'm. Bu anuningiz bilan barobar ekan. Ikkalasi 22 dan ketursa, Mayli, mayli. Hop, hop aka. Kamini o't berasiz o'zingiz. Bo'ldi, bo'ldi aka, muammo yo'q. Xayringiz bor-ku. Hop, hop, hop. Kim qoldi Gibrid. yana? Qaysi gibrid? Mana. Ha, bu mana. Ha. Mana. Gibrid. Hozir mana shu qizil yo'q, u yoqqa yo'q, bu yoqqa o'tib ketsa, ana endi o'zi qoldi. Yur. Mana. Bu yoqqa yurg'izib oling. Bu ham juda boshqa narsa aka, xudo xolasa. Mana. Quloq raqamlarini ammam aytadilar oxirida. Yo'q, o'zi bitta-ku. Ha, unaqa emas u. Ha, shvedligiga kelsa quloq nomerini aytaman. Shvedlaringiz ko'proq ekan. Bo'ldi aka, Bular tushundim. hammasi bitta-bittadan. Bo'ldi, bo'ldi. Hop, hop. Angus, Simmental, mana Daniyalaringiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Nima siz? Mana bu shoxli qizil g'unaja, mana. Ha. Mana badanini ham qarang. Yaltirab turibdi xudo xolasa okajon. Xabarni qarang. Bu hali qochmagan, qochib yetilsa, ye xudo. Oho, xudo xolasa aka. Siz qoch. Qoching siz. Ha, gibrid aka mana. Shved xoni ko'p ekan bunda. Shundoq. Orqa sonni qarang. Shvedga nima gibrid bilmayman, lekin gibrid. Lekin dahshat boqilgan ekan haqiqatan. Bilmadim qaysi yaxshi ham pul kerak bo'lgan ular. O'zi yotaverardi, o'zligi sigir qilib olishardi. Yurg'izing. Ismoil nima qilsa? Qorni ochibdimi? Qorni ochibdimi? Ana uni ham qorni ochgan. Ber bor bolam, unga ham ber bor. 20 million so'm aka bu ham. Yosh oyligi? Shu 5 oydan 6 oy shunaqa, aka. Buni ham osti. 5-6 oylik bu ham. Bu ham 20 okajon. Bu 20. Ha. Ana uni 22 dan bo'lib ketdi-da shunda. Aka. O'zi teskarisi bo'lishi kerak. Siz narxni chalkashtirib yubormayapsizmi? To'shniymi ish qilib? Ha, to'shni, to'shni. Ha, Ha. Bo'ldi. To'shni, to'shni, aka. Shvedimiz mana. Nechidir 83 shoxli. Necha? Nechidir 83 ekan. Hozir ko'raychi. Nechidir 783 ekan. 57. 257 83. Ha. 3 oylik qonida bo'g'oz aka bu. Voy, mana shu. Ha, shu. Shved. Mana hozir endi qarang. Ana necha oylik edi? Bu 6 oylik shunaqa. Mana 6 oylik hali buzoq, bu 3 oylik bo'g'oz bo'lgan. Mana solishtirish uchun. Ana endi solishtirish uchun-da aka. Ha, yonma yotibdi mana. Ha, mana qarang. Tajribami yana ham katta sigir bo'lib ketadi. Mana katta sigirlar qanaqa kelib chiqadi. Xudo xolasa. Mana shular qochmasdan boquvchi ham savr qiladi, kutadi. Shuncha kutganiga yarasha bo'lib beradi ham. Shundoq aka. Bu 3 oylik bo'g'oz. Bo'g'oz. Qirg'iz shvedmi bu? Ha. Mana aka. Uziylari bor aka. Videolari bor. Fermadan olib chiqayotganda video qilib oldim o'zim. Ha. 25 million so'm okajon, dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. Mana ostini qarang. 25 million 3 oylik qochgan bo'g'oz. Ha. Yana dastavkasi o'zimdan O'zbekiston bo'ylab. Zo'r aka. Yaxshimi? Zo'r. Aka. Ancha o'g'illik bo'lgan u unda. O'g'illik bo'lgan-a? Hop. Okajon, kamerangiz. Buni sherigi mana. Aka yoningizda mana. Ha, sherigi. Bunisi. Bu 1,5 oylik bo'g'oz. Bu ham qochgan. Bu ham 1,5 oylik bo'g'oz. Bu ham aniqmi? Aniq videosi bor aka. Tashlab beraman Telegramda so'raganligi. Ha, uzuk bo'lgan-da. Ha, ha. Voy! 45 kunlik bo'lgan u bolasi uni. Uzida ko'rindi xullas aka. Bu anundan xiyol kattaroq ham ekan. Shunaqa. Bu ham 25 million aka. Shu chichqon quloq deydimi, nima deydi? O'shalar bor, shu detallar bor. Detallar bor xullas. Siz so'ragan detallar bor. Shoxi. Shundoq, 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 shundoq. Qani bitta tirjang bo'ldi. Necha puldan bilan puli? 25 milliondan aka. Tanlab olaverishsinmi? Bemalol. Bir joyga bo'lsa 24 dan olib borib beraman. Voqea ketadi shekilli. Xudo xolasa. Keyingisi. Xo'p. Mana Angus kim bu? Etdik buni. Oyoqda yuruvdi hamma shu ekan. Oldingi chiqargan videomizdan bitta 16 yillik shvedimiz qoldi, 14 milliondan. Ha, ha. Oldingi video chiqaruvdik. Aksiya. Mana buni etdikmi? Etdik buni. Buni etdik Saidali aka. Etdik-a, ayoqda yo'qmi? Ha, etimiz. Bugun ko'p video qilibsiz-a, bilinyapti. Xudo barakasini bersin aka. Mana okajon Simmental. Bu 14 million. 13,5. 13 million so'm ketdi aka. 13. Доставка qilib berasiz. O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. Yashang aka. Voy, Islom akamni insofi yo'q deganlar, mana. He. Ularga швед beryaptilar. O'zida insof Ne yo'q ular. qizig'ichi, Islom Ha? aka, швед ni jaydarisi bo'lmaydi. Farqi shu. Shuning uchun jaydarida yozmaydi ular. Ola qora bo'lsa, ola qora chiqarsangiz hozir mana shunaqasini. Sal yungi o'sgani bo'ladi-yu. Jaydari deb siz savalashardi. Buni jaydarisi bo'lmaydi. Deyolmaydi. Okajon, Mana xunuk eng. G'o'najon. Okajon, yeb ichishlari, tani joni sog' okajon. Ha. Boshini ko'tarmay yeyapti aka. Mana o'zingiz ham videoga ovoz ko'ryapsiz. 30 million so'm aka, Simental. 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 Qochishga tayyor. Shundoq. Tayyor. Qochirishadi aka, xudo xohlasa 9 oyda tug'adi. Inshaalloh. Bu qancha tug'ib beradi? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa Mana. bu qancha tug'ib beradi. Lekin Mana ishtaha aka. ajdaho-ku. Ha, ishtaha zo'r. Pakkalab yeyapti deydimi, nima deydi? Xuddi shundoq. Ishtaha Ana zo'r. ularni ham ishtahalari ko'z tegmasa. Yo'q, hammasi zo'r aka. To'g'ri aka, agar ishtahasi molni ishtahasi bo'lmasa, mol bunaqa bo'la olmaydi. Bunaqa bo'lmaydi aka. Dumaloq Bunaqa bo'lmaydi. bog'ni qarang, aka, mana to'xta, to'xta, to'xta. Qizili mana shu yerga yaqinlashtirib ber. Mana bu yerni qarang. Ha, Mana aka. kamerada ko'ring. Qarishlanib ketgan. Kamerada ko'ring. Turug'ini qarang. Ha, aka. Belli. Shundoq. Gap yo'q. Fermalar haqiqatdan xonajinga bor mehri beradi. Ha, kelajagi borda sigir qilishga. Chunki onasini taniydi. Shunaqa. Deylik, u shu shoxli qizilimiz bor, ola qoralarimiz bor yoki o'shani yapalog'i bor. Onasini biladi nechta sut berayotganini. Yeyishini qarang jonivorni. Mana. Aka, yeyishini qarang. Yosh oyligi qandoq edi? Buchi okajon yoshga to'lgan. Ha. Yoshga to'lgan u. Yeyishini qarang, eng qizig'i. Kallani ko'tarmay yerkan. Shundoq aka. Yurg'izaylik, yurg'izaylik. Uzunligini boshqasini ko'rsaylik. Mana uzunligi, mana uzunligi aka. Tayyor fon. Kamerangga sig'mayapti-da, shu tezroq yurg'izing. Ostini qarang xaltasini. Suyumbisini ham 18, 19, 20 million chiqyapti-ku. Ey, aka, endi shuni aytmoqchi edim. Qorningiz to'q ekan, Saidallo aka. Stendini bundoq qilguningizcha ham qancha aka mehr kerak bo'ldi. Nechta o'lim bilan to'qnash keladi u? E, gapirmang. Ha, tur shuni qarang. Opa ko'cha valimi deyman. Ey! Yaqara! Yaqara! Voy, yaramas. Hammasini etdikmi? Etdik, qolmadi aka. Bo'ldi. Endigi gap Stendiga. endi buzoqchalarga. Islom akammi? Asli Islom boy qilgan buzoqchalarga. Xo'p, uni mana yoqqa chiqaramizmi? Qayerga o'sha yerdami? Buzoqlarnimi? Ha. Mayli aka. Aka qarang. Mashinasini oling-da, amtga yoping. Amtga bundoq yoping. Ha, bormi? Bor. Ye, aka. Hamma yoqda zavod. Hamma yoq bor. Ismoil qayda Hayda bu yoqqa. buzoqchalar? Bu yoqqa hayda, Ismoil. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Yo'q, u nima? Buzoqlarni, buzoqlarni. Buzoqlarni hayda. Hayda bu yoqqa, bolam. Hammasini hayda. Kadr uzish yo'q. Ha, hayda yur, hayda yur. Tushdi. Xudo xolasa 1,5 yil poylarsiz, yonida bolachalari bilan sog'in sigir bo'lib turibdi inshaalloh mana shular. Qarang, zo'ra, zo'r. Endi mana bu yaramaslar. 13 Hayda, million, hayda, Ismoil, hayda, 13 hayda. milliondan aka xohlaganlarini tanlab olishsin. Hayda, hayda Ismoil, hayda. Hayda yur, hayda yur. Bo'la qolgin o'g'lim, cho'nchadan qo'lni chiqarib ishlaydi. E, boyvachcha. Hayda. Islomboy o'g'lida. Gibrid buqacha aka. Bu. Ha, Aha. mana. Daniya. Daniya, mana rossiyskiy ola qora urg'ochi. Katta ekan bu. Ha, urg'ochi, katta u. Uzoq qidirganlarga. Hayda, bunlar hayda bolam. Lekin dahshat ekan buni opasi ham. 13 million. Shoxligimizni yoshroq variantimi bu? Shundoq, shundoq akajon, Xudo shundoq. xolasa. Mana bunimiz Hammasi Daniya akajon. Bitta mana gibrid, oq. shox kuygan. Buni ham shox kuygan. Bu zavodskoy gibrid. Mana bunichi sal shoxi bormi? Bor, ozgina bor, kuydirilmagan u. Hozir kuydirib olsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Mana aka, 15 million so'mdan. Kamerang ko'taradi. 15 million dedimmi? Astag'firullah, astag'firullah. 13 million so'm, uzr. Tavba tazarru, tavba tazarru. Uzr, uzmay turaversin shu joylar. 13 milliondan akajon, Dostavka sizni bo'yningizda, O'zbekiston bo'ylab. Xudo xolasa. Xayrimni yana o'tib berasiz. Xudo xolasa. 13 ni 13 dan sotmanglar. Telefon Xudo qilinglar, xohlasa. turadi. Agar mashinalaringlar bo'lsa, kelib o'zinglar olib ketinglar. Ichib ketmaganda yedish solig'ini hammasini ko'rib olasizlar. Umidli uzoq bo'lsin hammanglar deydi. Hozir yo'lda bitta angus buzog'imiz kelyapti. Aha. Uni videoni boshiga qo'yib ketasiz. Bo'ldi. O'zi nima u? Buqachami, Urg'ochi. Urg'ochi. Mana shundoq. Bo'ldi. Rosa baquvvat. Bo'ldi, aka. Ko'ringlar, do'stlar, mana tanlov sizlarga. Katta sigirlar bor, chiqaramiz, ko'rsatamiz. Yana boshroqdagi variantlari. Xullas, buqa boqish davri tugadi, yangi davr boshlandi. Bu faqat sutli sigir. Yeb ichlarni olib bering, Haydar aka. Yoningizda. Mana ham qarang. Ha, hammasi zo'r. Ichidan badani zo'rda. Mana sarlarni qarang, kengligini. Mana shunaqa hali sigir bo'lib yetilsa, yeh. Kelaverasizlar, do'stlar. Toshkent viloyati, Qibray tumani, Sho'ramol bozori yonida. Islom aka fermalar. O'sha gap. Hammaga yaxshi kayfiyat. Bu Ismoil bo'ladi. Shu tegani qarang. Shu tega. Ketkazgan vaqtinglar, rozi bo'linglar, do'stlar, film tugadi.